Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchilar. Sharq Turkiston ovozining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. 160 dan ortiq kishilik huquq tashkiloti Xalqaro Olimpik komitetidan 2022-yillik Beijing qishliq olimpik tanharkat musobaqasini amaldan qoldirishni talab qildi. Amerika Davlat bexatarlik ministrligi Xitoy armiyasiga munosabatlik xalqaro tadqiqotchi o'quvchilarga berilgan vizalarning amaldan qoldirilganligini bildirdi. Xitoyda hukumat kontrolligidagi diniy guruhlarning a'zolari diniy e'tiqodidan voz kechish uchun cho'qim o'zgartish lagerlariga berish kerak ekan. Turkiyaning cho'ng shaharlarida bomba hujumi qilish uchun kelgan 2 nafar terrorchi qo'lga olindi. Tövəndə diqqətli xəbərlərimizin təfsili məzmunlarında bolsun. Altmışıncı dövlətlik 300-dən artıq kişilik hüquq təşkilatı Birləşmiş Dövlətlər Təşkilatını Xitayning kişilik hüquq təpsənçiligini ciddi və müstəqil bir tərəf qilishga chaqirdi. Şunun bilan birga 160-dan artıq kişilik hüquq təşkilatı imzo qo'yib, Xalqaro Olimpik komitetini Xitayning kişilik hüquq təpsənçiligi xotirasini o'ylashib, Xitoy sohibxonlik qiladigan 2022-yillik qishliq olimpik tanharkat musobaqasini bekor qilishni talab qildi. Ular Xitoyning cho'ng tipdagi xalqaro musobaqalarni tashkillash uchun texnik ko'p bostirish voqealarini keltirib chiqarishidan ansirganligini bildirgan. 160 dan ortiq kishilik huquq tashkiloti yaqinda Xalqaro Olimpik komitetining raisiga birlashma xat yo'llab, Xalqaro Olimpik komitetini Beijing 2022-yillik qishliq olimpik tanharkat musobaqasini o'tkazish huquqi berish xatoligini tuzatishga chaqirdi. 9-sentabr Shveysariyada Xalqaro Olimpik komiteti ijroiya hay'atining yig'ini o'tkazildi. 8-sentabr e'lon qilingan xatda Xalqaro Olimpik komiteti shuni to'nib yetish kerakki, agar Xitoy kontrolligidagi barliq rayonlardagi kishilik huquq krizisi kun sari ig'irlashsa, olimpik ruhiy va olimpik tanharkat musobaqasining inovati ziyonga uchraydi. Xitoyning 2008-yillik olimpik tanharkat musobaqasini o'tkazishi uning xalqarodagi nufuzini zo'r darajada yuqori ko'tardi. Kishilik huquq qarshi harakatlarni texnik kuchaytirdi. Shuningdek, Xitoy Tibetda Orwellni kuzatish to'g'ri qurgan. Sharq Turkistonda jazo lageri qurib, necha milliondan ortiq Uyg'urni asos qilgan musulmonlarni turmaga tashladi. Yaqinda Hong Kongda atalmış bir davlat, ikki tuzum va Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq xitobnomasiga xiloflik qilgan nurg'un harakatlar elib berildi. Mo'ng'ul madaniyati va tilni yo'qotishga urindi. Tayvanni davomli harbiy tahdid va jo'grafiyalik siyosat bilan bo'za qilib keldi. Xitoy kishilik huquq advokatlari, ayollar huquq tarafdorlari, demokratiya faoliyatchilari va o'qituvchilarning ko'p sondagilari Xitoy Kompartiyasi tomonidan tahdid kuchirdi, qo'lga olindi, yo'qolib ketdi va o'ldirildi deyilgan. Bu maktubga Osiyo, Yevropa, Shimoliy Amerika, Afrika va Avstraliyadagi Uyg'urlar, Tibetlar, Hong Kongliklar va Mo'ng'ullarning kishilik huquq tashkilotlari imzo qo'ygan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligi buni tantarbiyani siyosiylashtirish deb ayblagan. O'tgan yil dekabr oyida Beijing 2022-yillik qishliq olimpik tanharkat musobaqasini boykot qilishni tunji bo'lib o'tirib qo'ygan Amerika Cumhuriyatchilar partiyasining kengash palata a'zosi Rex Scott bo'lib, u o'tgan yil kuzda Xalqaro Olimpik komitetiga xat yozib, Beijingning qishliq olimpik tanharkat musobaqasini o'tkazish huquqini bekor qilishni talab qildi. Sentabr Amerika Davlat bexatarlik ministrligining muvaqqat kotibi Chad Wolf Washingtonda Davlat bexatarlik ministrligi Amerikaning Xitoyga qaratgan strategik usulida davomli muhim rol o'ynaydiganligini, Xitoyning tahdidiga taqobil turadiganligini, Xitoyning harbiy va fuqarolarni bir gavdalashtirish turiga munosabatlik Xitoy aspirant va tadqiqotchilarga Amerika vizasi berishni cheklash orqali ularning Amerikaning sezgur tadqiqot natijasini o'g'irlashining oldini olganligini bildirib, Davlat bexatarlik ministrligining rahbarligida Xitoyga qaratgan bir qator harakatlarni misol qilib, Xitoy virusi yuqum ahvoli munosabati bilan soxta yoki cheklangan shaxsiy qo'g'dirish uskunalari va davolash buyumlari ishlab chiqaradigan qonunsiz Xitoy ishlab chiqaruvchilarga zarba berish, qulluq tuzumida ishlab chiqarilgan mahsulotlarning Amerika bozoriga kirishining oldini olish, chegara va kirish egizlarida Xitoyda yasalgan fentanilning kirishini cheklash, boshqa hukumat organlari va sanoat hamkorlari bilan yaqindan hamkorlashib, Amerikaning uchur va aloqa ul aslahalarini Xitoyning bilim mulk huquq o'g'irlash, yomon g'arazlik sonliq ma'lumot to'plashdan qo'g'dash qatorliqlarni ta'kidlagan. Wolf yana bu g'oyat zo'r vazifaga qarata bu yil iyul oyida Davlat bexatarlik ministrligi ichida Xitoy xizmat guruhi qurib, muhim tartib bo'yicha Xitoydan kelgan har xil tahdidga taqobil turish xizmatini boshlaganligini eskartdi. Xitoy kommunisining Xitoy virusi yuqumidan foydalanish, erkin va adil savdoga buzg'unchilik qilish, Amerikaning ko'chmanlar sistemasini suiiste'mol qilish o'rinishiga taqobil turishda qat'iy irodasining borligini aytdi. Zimiston to'rining xabar qilishicha, Xitoy cherkovidagi xristianlar, Falun Gong murtlari va Yahva guvohchilarimi o'zgartish lagerida tutib turilayotgan bo'lib, ular o'z e'tiqodini oshkora tanqid qilmasa, boshqa e'tiqodchilarni aktivlik bilan fosh qilish orqali atalmish o'zgartishning muvaffaqiyatini isbotlamasa, ular muddatsiz tutib turilgan.
2018 yil atalmış Şinjan yerlik hökumət tarqatqan hüccətdə Çirkavdakı xristianlar və Yahova guvohçilaridan iborat 3 diniy guruhining a'zolari o'zgartish lagerida tutib turilgan. Ular o'zgartirilmagicha tutib turilganligi, ularning otizmchi bo'lib, qo'yib berilish uchun 5 talabga uyg'un yoki emasligiga bog'liq ekanligi so'zlangan ekan. Bu 5 talab bo'lsa diniy faoliyatlarga qatnashmaslik to'g'risida yozma kafolat, barliq diniy materiallarni topshirish, o'zining e'tiqodini oshkora tanqid qilib, butunlay chekinish, boshqa a'zolar va diniy guruhlarni aktivlik bilan oshkoralash, hukumatga yordamlashib boshqa e'tiqodchilarni o'zgartirishga yordam qilishdan iborat ekan. Xitoydagi cheklangan diniy guruhlarning a'zolari o'zgartish lagerlarida Uyg'ur va boshqa musulmonlarga o'xshash meng'uyush va qiynashlarga uchragan. Ularning tez taraqqiy qilishi va hukumat kontrolligidan halqaganlik uchun rahimsizlarcha bostirilgan. Hujjatning mazmuniga qaraganda bu diniy e'tiqodchilar faqat diniy faoliyatlarga qatnashganligi, diniy materiallarni saqlaganligi, qo'lga ilingandan keyin e'tiqodidan voz kechmaganlik uchun o'zgartish lagerlariga loyiq bo'lgan. Bir xristianning oshkorlashicha o'zining 100 ga yaqin xristianlar bilan Sharq Turkistonning shimolidagi o'zgartish lagerida tutib turilganligini oshkorlab, u lagerda 4000 dan ortiq odam solinganligi, ko'pinchisi Uyg'urlar ekanligi, Tungan va qozoqlarning muborligi, boshqalarga istoshlik qilgan yoki ularga yordam qilmoqchi bo'lganlik uchun atalmish 200 lik odam deb bekitilgan hukumat amaldorlarining muborligini bildirgan. Bu xristian o'zgartish lager rahbarlarining e'tiqodchilarga yozma tavbanoma, dindan chekinish, va'dinoma va tanqid qilish, oshkorlash qatorliq 4 ahdnomaga imzo qo'ymasa, qo'yib berilmaydiganligini isbotlab, barliq e'tiqodchilar qo'yib berilishdan ilgari maxfiy kelishim imzolashi, o'zgartish lagerga munosabatlik har qanday uchurni oshkorlamaslik kerakligi, bo'lmasa jinoiy javobgarlik tortilganligi bilan tahdid soladiganligini eskartgan. Suriyadan bomba hujumi qilish uchun Turkiyaga kelgan 2 terrorchi portlatqich dorilar bilan birga tutildi. Turkiya Ovoz radiosi xabarida Mardin jandarmasi va davlatlik istixborot tashkilotining olib borgan texnikalik va fizikalik izqoqlash xizmatlari natijasida 2 gumondorning Suriyadan Turkiyaga portlatqich dori bilan birlikda o'tganligi aniqlangan. Gumondorlarning cho'ng shaharlarga markazlashgan rayonlarda bomba harakatiga tayyorlik qilayotganligi muayyanlashtirilgan. Mardin viloyatlik jandarma qo'mondonlik atirda olib borgan tekshirishda qo'lga tushirilgan portlatqich moddining buzg'unchilik kuchining intayin yuqori bo'lib, 3 qavatlik binoni vayron qila oladiganligi, gumondorlarning jandarmadagi rasmiyatlarining davomlashayotganligini bildirdi. Xabarlarimizga ko'ngilingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga omonat.